Dildora, bilasizmi, raqamli iqtisodiyot va innovatsiyalarni boshqarish yo'nalishi bo'yicha mustaqil davlatlar hamdo'stligining joriy yildagi eng yaxshi talabasi kimligi nazarimda siz uchun ham juda qiziq. Islom, bu xushxabarni men ham o'qidim. Hurmatli teletomoshabinlar, aynan Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti talabasi Dostonbek Rustamov Qozog'istonning Nur-Sulton shahrida o'tkazilgan xalqaro tanlovda 14 mamlakatdan kelgan tengdoshlari orasida birinchi o'rinni egalladi. Bu yurtdoshimizning xalqaro darajadagi ilk yutug'i emas. Navoiy nomidagi davlat stipendiyasi sohibi hozirgacha Britaniya, Fransiya, Janubiy Koreya va Yaponiya kabi davlatlarning turli loyihalarida g'olib chiqqan muxbirimiz yil talabasi bilan suhbatlashdi. Avvalo sizni ushbu mukofot bilan tabriklaymiz. Rahmat. Bu tanlov haqida ma'lumot bering, qanday bo'ldi? Taassurotlaringiz qanday? 2 yil mobaynida bu tanlovga tayyorgarlik ko'rdim. Tanlov onlayn tarzda tashkil etildi. Tanlov 3 bosqichda tashkil etildi va 14 ta mamlakat qatnashdi. Men raqamli iqtisodiyot va innovatsiyalarni boshqarish yo'nalishi bo'yicha tanlovda qatnashdim. Bu tanlovda jami 274 ta talaba qatnashdi. Bunda asosiy raqiblarim Ukraina va Qirg'iziston davlatidan bo'ldi, chunki talabalar kuchli. Bu 3 ta bosqichda birinchi bosqichda biz o'zimizni hujjatlarimizni, ilmiy ishlarimizni, erishgan yutuqlarimizni yubordik va ular saralab olib, ikkinchi bosqichga tavsiya etishdi. Ikkinchi bosqichda test bo'ldi, ya'ni mutaxassislik fanidan va logikadan testlar bo'ldi. Bu bosqichdan jami 125 nafar talaba o'tdi va ular suhbatga tavsiya etildi. Keyin biz suhbat bo'ldi biz bilan. Suhbat Zoom orqali tashkil etildi. Ingliz tilida suhbat. Ingliz tilida. Bilamizki, siz universitetning eng iqtidorli, bilimli talabalaridan birisiz. Bundan tashqari yana bir nechta loyihalar ustida ish olib borgan ekansiz. Ular muvaffaqiyatli yakunlangan. Shu bilan birga bir nechta xalqaro tanlovlar g'olib ekansiz. Shular haqida ham ma'lumot bering. 2019 yil bo'lib o'tgan yil talabasi tanlovida o'zim yo'nalishim bo'yicha qatnashdim va universitet bosqichida birinchi o'rinni olib respublikaga yo'llanmani qo'lga kiritdim. Keyin respublikada ham faxrli o'rinlarni oldim. Dastlabki xalqaro loyihalarda ham qatnashishni boshladim. Birinchi o'rinda Cambridge universiteti tomonidan tashkillashtirilgan assessment English kursini tinglovchisi bo'ldim va u yerda ham juda yaxshi natijalarni qo'lga kiritdim. Keyin Fransiyaning Institut Business School universiteti tomonidan ham 36 haftalik programma tashkil etildi va u dasturda eng yaxshi biznes analitik yo'nalishda birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. U yerda 27 ta davlat ishtirok etdi. Asosan Yevropa ittifoqi mamlakatlari bo'ldi. Keyingi katta yutug'im Janubiy Koreyaning Gift Internship dasturini yutib oldim. Bu dastur menga juda ham katta imkoniyatlarni berdi. Undan keyin esa Yaponiyaning Jakafa Grand dasturi bor. Bu grand dasturda ham birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Bu dasturga binoan biz Yaponiyaning Tokio shahrida o'qishimiz kerak edi. Afsuski pandemiya bo'lib rejalar o'zgarib ketdi va o'qishimizni keyinroq davom ettiradigan bo'ldik. Keyingi katta yutug'im hozirda Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi davlat stipendiyasi laureatiman. Bundan tashqari ikkita loyihamni patentladik. Bu patentlaganimizdan keyin ushbu loyihalarimni yanada tatbiq etaman. Keyin bu yil yana erishgan eng katta yutug'im inson kapitalini raqamli iqtisodiyot asosida rivojlantirish yo'nalishlari nomli kitobimiz chop etildi. Ushbu kitobimizda raqamli iqtisodiyotni qanaqa qilib rivojlantirish yo'nalishlari, raqamli iqtisodiyot o'zi nima, raqamli iqtisodiyotga qanday o'tiladi, raqamli iqtisodiyotda xorij tajribasi, O'zbekiston uchun raqamli iqtisodiyotni qanday salbiy yoki ijobiy tomonlari bor, o'sha narsalar yoritib berilgan. O'sha jihatlar yoritib berilgan. Necha nusxada chiqdi, qanaqa tillarda? Bu kitobimiz 300 nusxada chop etildi. Ingliz tilida, o'zbek tilida. Bugungi kunda Amazon saytida ham bu kitobimiz sotilmoqda. Amazon saytida kitobni sotilganlik ko'rsatiladi. Men ko'raman, kitoblarim sotilmoqda va men shunaqa faxr tuyg'usi paydo bo'ladiki, men qilgan ustozim bilan qilgan ishlarimni kimdir uchun foydali bo'lyapti. Ya'ni qaysidir kitobxon uchun ushbu kitobim qiziqki, u yonidan mablag' sarflab ushbu kitobimni sotib olmoqda. Bu juda katta faxr tuyg'usini beradi. O'ylaymanki, sizda yoshlar bor ekan. Bu davr, ya'ni 3-chi renessans davri ostonasida turibmiz. Masofa esa yaqin. Albatta. Sizga omad tilaymiz kelgusi ishlaringizda. Sog' bo'ling. Rahmat.